Voy jonivor katta ekan, ey. Ehtiyot qiling. Вообще katta ekan. Qo'yib olinglar. Vaqti og'zida turibdi bu narsa. Nima ham taga ne tiq bo'ldi ana. Ho. Вообще kattasini olibdi aka. O'yt, o'yt, ehtiyot qilamiz, ehtiyot qilamiz. Duplet ekanda ikkinchisini olyapti ekan, hozir olgan ekan bittasini. Mana aka. O, jonivor og'zida ekan. Xotirjam chiqaravering og'zida ekan aka. Mayda ham bitta baliq yuribdi. Tushdi, qulluq bo'lsin. Suvga kelishib, shu og'zidan rosa yeyapti o'zi ham. Qulluq bo'lsin.